Yig'layapsan mı? O yigit taqdiring emas ekan. Ha bolam. Sen hali yoshsan, o'qishing bor. Ha? Hammasiga men aytdorman. Qanaqa qiz edi Yasarina? Bir gapirib o'n kulardi. Endi esa so'lib boryapti. Men qildim. Hammasini men qildim. Yana cheti qalin bo'lib qoldi. Nima bunaqa bo'laveradi? Shu narsa yesak bo'lmasmi? Assalomu alaykum. Hurmat. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Xamirlarni yoyib nima ovqat qilasiz? Chuchvaroq qilmoqchi edim. O'xshamayapti lekin. Mayli, hozir men kiyimlarimni almashtirib chiqib, o'zim sizga qarashib boraman. Oyim uydami? Ha, uydalar. Yana qalin bo'lib qoldi bir cheti. Nima shunaqa bo'lar ekan, ha? Keneye? Kerin Zarina. Qiymangiz tayyormi? Keneye yordam berib yuboraymi? Ha, tayyor. Yo, Zarina, siz darslaringizni qilavering. Men o'zim qilaman. Voy, nimaga unaqa deysiz, Keneye? Bilasiz, oshxona ishlarini juda ham yaxshi ko'raman. Ayniqsa chuchvara tugishi. Keyin darslarimni kechasi qilsam ham bo'laveradi. Buni qarang, yana bir cheti qalin bo'lib qolyapti. Keneye, bilasizmi, mana o'qlovnichi qamirni ustida ko'rsatsam xafa bo'lmaysizmi? Mayli. Tezroq o'rganardingiz. Voy, oshxonani juda ham yaxshi ko'rganim uchun hamma ishlarni tez-tez o'rganishga, tez-tez qilishga harakat qilaman. Xo'p, mana qarang. Agar o'qlovni xamirning ustida bir maromda bosib-bosib yurg'izsangiz, xamirimiz bir xil chiqadi. Agar chetini ko'proq bosib yursangiz, o'rtasi qalin bo'lib qoladi. Agar o'rtasini ko'proq bosib yursangiz, cheti qalin bo'lib qoladi. Tushundingizmi, keni? Shuning uchun bosib-bosib yoyamiz. Mana qarang. Xamir bir pasta yoyiladi. Qarang-a. Keneye, orada shunaqa o'rgatib tursam xafa bo'lmaysizmi? Yo'q, sizdan nega xafa bo'laman? To'g'ri. Bilmaganlarimizni bir-birimizdan bilib-bilib o'rganamiz, to'g'rimi? To'g'ri. Mana, qale. Juda chiroyli. Xo'p. Qiymalarni olib to'g'rilab tursangiz, hozir bir pasta kesib, tugib tashlaymiz. Hozir. Niginaxon? Kiring. Kiyimlaringizni qo'yib qo'ymoqchi edim. Ha, kiring. Kenaya? Nima? Oq koftamni ham yuvdingizmi? Ha, kecha yuvgandim. Ne dazmol qilmadingiz unda? Ha, haliroq dazmol qilib qo'yaman. Ani kuni pushti ko'ynagimni yuvgandingiz-ku? Uni ham hali dazmol qilmabsiz. Ikkalasini birga dazmol qilib beraman, maylimi? Ha, o'shani hozir qilib bering menga. Kiyim kelib qoldi bugun. Xo'p. Ha, to'xtang. Birinchi choyga bu narsa tayyorlab bering, qornimni to'qlab ketay. Qurumsoq dugonalarim ko'chadan ishni yemaydi. Shuning uchun. Bo'la qoling, keyin dazmol qilasiz. Xo'p, bo'ladi, Niginaxon. Tezlashing. Baraka toping qizim, baraka toping. Ajon, choyingiz bormi? Ha, bor, bor jonim, bor. Voy, oshxonamiz malikasi, uyimiz bekasi, nima qilyapsizlar? Voy, buncha shirin hid. Dars qilib o'tiraman, mushoncha tushib keldim. Endi qo'ydingizmi keneye? Ha, hozir qo'ydim. Voy, chiroyli qizarmoqda, oyi? Ha. Voy. Yaxshi chiqmabdi-ku. Voy, sen oldin yeb ko'rgin.
judayam shirin chiqqan. Xamir yaxshi tindirmabsiz, o'shaning uchun ko'tarilmagan. A xamir yasagandan keyin uni ozgina tindirib qo'yadi, keyin o'shanda ko'k ko'tarilib chiqadi-da. Zarinaxon, menga yoqmagan bo'lsa, siz qila qoling. Men boshqa ishlarni qilaman. Lekin juda shirin. Mana men yeb ko'rdim. Qisam qilaveraman keyin. Lekinchi? Mazasi bir ham zo'r bo'pti-da, oyi. Yoqdimi sizga ham? Keyin qolgan qamirlaringizni ham bering, men o'zim sizga yordamlashib yuboraman. Voy, oyi, qo'shimcha darsga boradigan vaqtim bo'lib qopti. Keyin xamirlarni tayyorlab qo'ysangiz, o'zim kelib chiroyli qilib pishirib olaman-a. Bo'pti, mayli, charchamaydi, oyijon. Bo'pti, xayr. Kafiyatingiz tushmasin, qizim. Bilasiz-u, fe'li shunaqa. Lekin sizni juda yaxshi ko'radi. O'zi shunaqa vichi-vichi-vichi qiladi. Lekin chiroyli chiqdi mana. Men mazza qilib yedim. Ana, qanaqa chiroyli chiqdi. Barakalla. Kenaya? Labeyning nima xot? Nega uyda hech kim yo'q? Adajon ko'katga chiqib ketdilar. Oyjon qo'shninikiga chiqib ketdilar. Ha, tushunarli. Kechki ovqatiga nima? Adajon rossa lag'mon yegilari kelibdi. Shunga lag'mon cho'stim. Yo, lag'mon yemayman. Menga bitta kofe qilib bering. Xonamda bo'laman, xo'p? Ha, keyin kimingizni ham o'zgartirib yuboring, ovqat qilib kelyapti. Bilmagan narsasi yo'q. Hamma ishlari o'xshaydi. Shuncha narsani qayerdan biladi deyman. Yaxshida bilsa. Qaynisini o'zi yaxshi qiz, ko'ngli ochiq. Juda ham. To'g'ri aytasiz, Oyjon. Opamni qaynisinisini ko'nglida kiri yo'q. Meni qaynisinimga umuman o'xshamaydi. Singlim, bilmaysan-da. U kishim zo'r bilgani uchun uyda men qilgan narsalarim ko'rinmaydi. Hammaga yomon ko'rinaman keyin. O'zi mendan kichkina bo'lsa, shuncha narsani qayerdan biladi u? Yana o'qishga boradi, yana qanaqadir kurslarga boradi, bir narsalarni o'rganib, bilib yuradi xullas. Menga ham yuring deydi. Zarilmi deyman? Shuncha ishim bor uyda. Lekin har doim yordam beradi deysiz u? Yordam bermaydi. Nuqul aql o'rgatadi. O'zini bilimdonligini menga bildirib turish kerak. Shukr qiling, opa. Amani qaynisinimga o'xshab, yotib olib ish buyurmas ekan-ku. Zilol, shunaqa deysan-u, lekin odamga alam qiladi. Tasavvur qilyapsanmi, o'zingning kichkina qiz senga aql o'rgatishini? U qilgan narsalarni men ham qilaman, lekin uniki zo'r chiqadi. Assalomu alaykum. Sizga kelishini ham bilmadingiz, o'zi olib kelardim. Keyin safar olib kelaman. Aytib kelaman. Sening biz bilan ishing yo'q-ku? Ayyo, nima hisobda? Xullas, shunaqa o'zimdan kichkina qizni aql o'rgatishi alamimni keltiradi. Voy, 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 voy. Alamingizni keltirmay qo'ya qolsin de. Ha, boya Zilola to'g'ri aytdi. Shunaqa qaynisingillar borki, yotib olib ish buyuradi. Yoki bo'lmasa hadib yomonlayverib, yomonlayverib uyda janjal chiqaradi. Ha, unaqa qizmas-ku. Shukr qilgin. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Shukr qiling, opa. Voy, shukr qildim. O'zi gap kim haqida ketyapti o'zi? Zarina haqidami? Ha, o'sha kishi haqida ketyapti. Maqta seni. Sevib qoldim dema yana.
Ayo, o sevişki arzgülü kız. Çaylı, okumuşlu, adamlı. Doğru. Ne oldu? Sen yam yüreğinden vurgun mu? Ayo, biz ettim de gap. Fikrini aydı, fikrini. Sen uçilik et ayırdı mı? Bol. Kızım ey, bilesem, o yaşlıyında yam ki, bunda işlege kayışmazdın. O yüreğinden kımazdın de. Doğrusu. Oye. Ha? Kızıyız, mamı yok ki, o mu? Şimdi, kızı yakışır, yakışır değil ben de. Tanoyin, tanoyin, o'zimcha ishga no'noroq deng, to'g'risi. Endi ko'proq shirinli yegan, shirin-shirin gaplardan gaprasa, ol qizim. Olyapti. Assalomu alaykum. Oshxonamiz malikasi, charchamayapsizmi? Yaxshi keldingizmi? Voy, bugun shunaqa ham darslarim ko'payib ketdiki, tushlik qilishga ham umuman vaqtim bo'lmaydi. Qornim juda ham och. Nima ovqat qildingiz? Hal berib pishmaydimi? Yo, o'zi endi qaynab chiqdi. Mastava qildingizmi, keni? Ha. Keni? Mabodo bankadagi yog'dan ishlatmadingizmi? Ha, o'sha yog'dan ishlatdim. Nima edi? Keniye, u yoqda tuxum qovurganmiz-ku. Pisi yoqda nimadir qovursiz, uni keyin ishlatib bo'lmaydi. Mana, hozir ovqatga solibsiz. Rangi ham xira. Hali mazasi ham boshqacha chiqadi. Yangi yoq ishlatmabsiz-da. Gaplarimga xafa bo'lmang, bilasiz-ku, akamni juda ham ovqatga injiq. Keyin hali ovqating bemaza bo'pti desa, xafa bo'lib qolasiz. Bunda bugun ovqatni Zarina xon qildi deyman. Bo'pti, aytavering. Keniye, juda ham qornim ochdi. Nima yesam bo'lar ekan? Siz kimlaringizni almashtirib chiqing, men sizga bu narsa tayyorlab beraman. O'zimni mehribon keling jonim, sizga katta-katta rahmat. Voy, etkanchi keniye. Sizga bir narsa ko'rsatmoqchi edim. Tadam. Haydovchilik guvohnomasini oldim. Rasmga chiroyli chiqmaymi? Ha, albatta chiroyli. Tabriklayman. O'zimga ham yoqdi. Keniye, choy qo'yib turing. Hozir kiyimlarni almashtirib chiqaman, ha? Ha. Rahmat. Men haydovchilik guvohnomamni olishim rossa qiyin bo'lgandi. Bunga esa omad kulaveradi. Nega shunaqa ekan? Ol choy ich. Rahmat ajon. Sizga choyingiz ham shirin. Ha, endi. Onalarni hamma narsa shirin bo'ladi, bolam. Keni ham har kuni ishda bo'lsalar, hamma ish sizga qolib ketibdi-da, oyi. Ha, o'zimni har doimgi ishim. Faqat
keçi payet gibi de avukat kıp koyamam. Koygen işlerini yığıştırış, kir yuvuş bağımı. Koygen işler hamasını keneğine uzun kıladı. Hiç havatır ama öyle. Onu da yakışı. Emin yıkara. Hilali kelemen demegen miydi? Yok, benim haberim yok. Yol yol iki kırdım. Şu yerden otip kete yatkendim. Sizi bir kurs kete dedim. Bilen siz sağınıp kalama. Oy, Hızır'ı yoklasayız bolarken. Opam telefon kıl yaptı. Ovozun balan kılama. Kareyim de koy. Alo, assalamu alaikum apa. Valaikum, yaxşı mısın? Ne, uyga kelgandim. Mabodo sizam kelmaysizmi? Yok, bora olmayman. Uyga mehmon kelarkan. Kim kelyapti? Qaynisinglim qaysidir tanlovda yutibdi. Yutuqqa 20 million olgan. Shunga ziyofat uyda. 20 million? Voy, zo'r-ku, opa. Ha, zo'r. Kun chiqsa ham shunga, oy chiqsa ham shunga. Qo'lini cho'zgan narsasini uzib olmasa qo'ymaydi. Hey, hey, bo'ldi qiling. Opa, nolayvermang. Hali mana shu 20 millionga sizga sovg'a ham olib beradi. Ha? Hey. Menga qara, eshitib qolsa xafa bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi qil. Gapni yig'ishtir. Bir pasta nolaysan, ha. Mayli opa, yaxshi kutib oling mehmonlaringizni. Bo'pti, men yomon. Hey, bilmadim. Hey, kimga o'xshaydi bu qizlar? Shunaqa ham nolaydimi ya? Shunaqa ham nolaydimi? Ha, xursand bo'lmaydimi? Bir ham noshukr bo'lib ketyaptim shu xilolaga. Qaynisinisiga kuyadi opam. Unga o'xshab udda biron emasligiga alami keladi-da, oyi. Uni ham to'g'ri tushunish kerak. Undan o'rgansin, undan ko'ra xalas qilsin. Nima deysiz endi? Bir narsa desangiz bilasiz. Bo'pti. Ko'p g'ibatlashmalaring. Ol, choyni ich. Xo'p. Zarina shoshmang. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. İsmim Sardar. Benim şu institutda okuyman. Fakat magistratura baskıçıda. Siz önceden beri kuzatı veriyordum. Fakat gapira olmayken. Bugün yine nasip edeneken. Xullas ortizdan ancha kuzatdim, yüz geçe bordum. Manzili ziyan bilib oldim. Eğer yodumasiz, yüzge savuşlarımı yönetmek için. Nimalar deyapsiz? Ama sizi tanımasam, bilmasam. Ha, bilmasayız, endi bilib olasiz. Uyingizdagilarga aytishingiz mumkin. Men haqimda bemalol surishtirsin. Xohlasangiz, o'zingiz ham atrofdagilardan so'rab bilishingiz mumkin. Yaxshi niyatdaman. Shunchaki bexabar bo'lmang dedim. Keyingi hafta yuzga sovchilar borishadi. Shuni bilib qo'ying. Kechirasiz, shoshib turdim, uzr. Mani güzel kene canım. Aleyküm selam, yaş geldiniz. Hormi, mani çırağıyla keneyim gördüm gereken o. Hazır kim normal meştirip çıkayım karışı var ama. Şartmaz. Keyfiyatı çok, yananıma yuttuyken. Olmadan fakat şunge kuladı. Keneye, devar bulmasa taşkarını kora diyen adam size. Bılıp hamayonu tazılat durgen iken siz. Numanı bulup man. Keneye, bitti iki git bariydi. O'qishimizda o'qiydigan. Mandan yuqori kursda o'qiydi. Har doim atrofimda aylanib, fikr gapirib bo'lib yurardi. Lekin hech kim gapira olmasdi. Birdan bugun gapirib qoldi. Yo'q, e? Nima dedi? Sizdan anchadan beri kuzatib yuribman. Yigitingiz yo'qligini bilaman. Keyin uyingizni qattaligini ham bilaman, kuzatib bilib oldim. Sizni gap so'zga qo'ymaslik uchun ortiqcha gap so'z chiqarmadim. Lekin bir-ikki kun ichida uyingizga sovchi jo'natmoqchiman dedi. Ha, shunaqa deng. Bola tushmay ko'r, sevib qopti-da.
to'yga borib qolarkanmiz-da. Lekin yeb. Sevgan sevmaganini bilmadim. Lekin o'zi juda ham yaxshi bola. Institutda hamma uni maqtaydi. 3-ta 4-ta tilda bemalol gaplasha oladi. Institutdagi hamma qizlar unga oshiq. Adashmasam bakalavrda o'qib yurgan paytida-ya. Qaysidir chet davlatda o'qib kelgan. Ha, yana yaqindagina qaysidir davlatga grant yutib oldi. Assalomu alaykum ayjon. Va alaykum assalom. Xo'sh, yaxshi keldingizmi? Ha. O'qishlaring yaxshimi? Hammasi joyida ayjon. Qizlar, ko'zoynagimni ko'rmadinglarmi? Voy, kecha o'qiyotganimda shunaqangi qiziqarli joyga keluvdim ko'zoynagimni. Bugun qidiryapman, hech qayerdan topa olmayapman. Ko'rmadinglarmi? Men ko'rmadim. Yo'q ayjon. Siz boravering. Men xos topib beraman. Ha, ho. Ana. Hayır. To'xtay. Kitobdan ham qiziqarli gaplar bo'lmadi. Bu yog'i nima bo'ldi? Oyi, sirlashgani ham qo'ymaysiz-a? As sirdoshlar qolinglar. Ketdim. Zarinaxon, men sizga aytsam bu bola sizga sovchi jo'natadi. Niyati aniq. Bilmasam. Keniyu, menga nima? Jo'natsiz jo'natar. Hozir kiyimlarni almashtirib chiqing, keyin birga hamma yon tozalaymiz. Xo'p, mayli. Mana qizim bankal. Oyi. Keniyam hech bo'lmasa bankalarni yuvib ketmabdi-da. Ey, biram nolisan, ey, biram nolisan. Mahallamizga mashinada dehqonlar pomidor, bodring olib kelgan ekan, arzongina. A chiqib oldim shuni. Azgina bo'lsa ham uyga yordam bo'lar deb. Keniyam undan bexabar qizim. A seni bo'lsa shu haligi men yaxshi ko'radigan salatlarim bor edi-ku, keyin sukki ichiga bodringlarni qilasan, shunaqa qilib berasan deb chaqiruvdim. Keniyamga ham ish qolsin. Voy, qiladi u hamma ishlarni. Ey, biram nolisan, ey. Mana ona aytgan ko'katlaringiz olib keldim. Ha, yaxshi qilsan. Bo'ldimi? Darsga kech qolmayapsanmi? Yo, bugun amaliyotim bor, bir soat vaqtim bor. Ha, unda yaxshi. Bo'pti, yana bankalar olib keling. Opa. Ha. Zarinani kim kuzatyapsizlar? Senga o'xshagan bitta bolaga. Ha, so'rab qolding. Ayo, o'zi kursdoshim degan deb o'ylagandim-da. Yo'q, kursdosh emas. O'zidan katta kursda o'qiydi. 3-4 ta tilni biladigan, chet elda o'qiydigan bolani topdi. Nuqul omad kulib boqadi shu qizgacha. Endi u kishim chet elda yashaydi. 7-chi osmonda uchib yuribdi hozir. Jonga tegdi. Qo'limdan kelsa-yu yigitni aynitib 7-chi osmondan tushirib qo'yardim. Aql o'rgatishni ko'rsatib qo'yardim unga. Har bir ishimdan kamchilik topadi, jonga tegdi. Shu 4 ta tilni biladigan kuyovingizni aytib beraymi? Sizga yordam berib. Rostdanmi? Rostdan. Eplay olasanmi? Eplayman. Sizni gapingizni ikkita qilmaganman, opa, bilasiz-ku. Zo'r ish bo'lardi. Bo'ldi. Faqat nomerni bilasizmi? Manda yo'q. Bo'pti, qo'yaver. Men o'zim o'qishdan borib surishtiraman-da, nomerni olib, aynitib, keyin javobini bilasiz. Ishondim senga. Bo'ldi. Ishonchingiz oqlaymiz. Mana. Mana bankalar. Kech qolmaginaysan, bor. Yo'q, men shu yerdaman, ona bir soat vaqtim bor. Oyi, bankalaringiz tugaydimi? Voy, tugab qoldi mana. Bir ish qilsangiz qipsiz de endi kelib. Ey, uyimda ham yetarli ishlar. Ha, nolib nolib degan, xo'pmi? Voy qizim, ey. Oka, sal pasat turolisizmi, iltimos? Alo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sardormisiz, oka? Ha, men Sardorman. Kim bu?
Siz bana tanımayız oku. İşçim bu üçü oku. Zarine'ye soğuşu koyup siz, ülen mokşuyken siz. Daha çok hakikat edip koymakçıydım sizge oku. Ne etsem bol oku. O kız sizge mas kızamaz oku. Şun badan? Yakış kız bugün de ben ülengen bulardım. Yine bir gap. Ağayınım bilemem gaplaşken bu. Şuan için ben taşıp getirdim bu kızı. Yani o yüzü bile sok ya. Zarina. Bo'ldi, yig'layvermang. Hali hammasi iziga tushib ketadi. Qanaqasiga iziga tushadi keniye? Hammasi barbod bo'ldi-ku. O'zlari bilan olib kelgan hamma narsani qaytarib olib ketib bo'lishdi-yu. Sardor bilan gaplashib ko'rmadingizmi? Nimani gaplashaman? Men umuman ishonmaydigan odam bilan gaplashishim shartmi? Samenda, bunaqa bo'lmasmidi deymanda. Balki boshida hammasi shunaqa bo'lgan yaxshilikkadir. Agar to'ydan keyin shunaqa arzimagan gaplarga uchib men bilan ajrashib ketganida nima qilardim? Lekin yolg'onlarga ishonadigan yigitga ko'ngil berib qo'yganim alam qilyapti. Yana eng alam qilgani o'qishdagi tugonalarimni hammasiga fotiha sovg'alarini bergandim. Hammasi fotiha bo'lganini biladi. Endi ularga nima deyman? Ko'ziga qanaq qilib qarayman keniye? Nima degan odam bo'ldi? İltimos yig'laganim oy bilmasa, xo'p. Bo'ptimi? Zarina qizim. Ha, bularni qaranglar. Ikkovingizlar pichirlashib, nimalar qilyapsizlar? A? Zarina xon bilan kechqurunga nima ovqat qilsa ekan deb maslahat qotuvdik. Ha. Aha. Ay, qizim. Yig'layapsanmi? Nega yig'layman, oyjon? Nega yig'laysan? O'zi aslidachi? U yigit taqdiring emas ekan. Ha, bolam. Sen hali yoshsan, o'qishing bor. Ha? Xudo xolasa. Hammasiga men aytdorman. Qanaqa qiz edi Yasarina? Bir gapirib o'n kulardi. Endi esa solib boryapti. Men qildim. Hammasini men qildim. Menga aslo yomonlikni ravo ko'rmasdi. Men esa quvnoq, shod, baxtli qiz edi. Chiqarsizlar. Mayli. Bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'ladi, bolam. Hali juda baxtli bo'lasan. Mana ko'rasan. Yig'lama, bolam. Yig'lama. Xo'p, o'zingiz aytdingiz, to'y qaytsin dedingiz, aynitgan bolani dedingiz. Men qaytardim, aynitdim. Ha, o'zingiz aytdingiz-ku shu narsani menga. Agar siz aytmaganingiz, men bu ishni qilmagan bo'lardim. Aynit bergin dedingiz, aynitdim men. Nima deysiz endi menga? Sharmanda. Nima qilib qo'ydinglar? Qanaqa buzg'unchi bo'lasan? Qanaqa buzg'unchi bo'lasan? Qanaqa buzg'unchi bo'lasan? Telefonni menga ber, o'zim gaplashaman. Voy qilgan ishlarni qara. Alo, Hilola? Voy sho'ri. Sen hali Zarinani to'yini qaytarib yuribsanmi? Voy xursand bo'lib, hozir shunda to'ydan kelyatuvdim. Ukem bilan gaplashgan gaplaringni eshitib qoldim. Qanaqa noinsof qizsan? A?
Axir qaytar dünyoku. Ertaga farzand o'stiryapsan. Seni ham to'yini birortasi shunaqa buzsa achinadimi? A? Achiydimi? Chidaysanmi? Chidamaysan, to'g'rimi? Lekin bu qilgan ishing juda ham yomon bo'pti. Ering eshitib qolsa, oilang buziladi-ku. Voy, nima ishlarni boshlab qo'yding? Nimaga bu ishga ukeyni qo'shasan? Nimaga qo'shasan buni? Yana bu ham xotinlanishiga aralashib yuribdi. Bo'pti, ovozingni o'chir. Bo'pti, uni siqilmang bo'ldi. Men o'zim to'g'rilayman. Nimani to'g'rilaysan? Aqlgilini qilib qo'yib, pochchang eshitsa, opangni hayoti butunlay buzilib ketadi-ku. Eshitmaydi, eshitmaydi. Borib gaplashaman men. Xato ish qilib qo'ydim deb aytaman, to'g'rilayman. Siz siqilmang uni. Nimaga aralashasan? Nimaga aralashasan? Qizingiz aytdi-ku. Qizingiz aytdi-ku menga. Shuni aytib berdi deb, men aytib berdim. Endi mahallada qanaqa bosh ko'tarib yuramiz? Bitta yarimta eshitsa, senga qizini beradimi? A? Beradimi? Bor o'zing to'g'irla. Bo'lmasa, agar to'g'irlamasang, o'zim ikkala qudani oldiga borib kechirim so'rayman. Siz oyi, siz siqilmang. Qilgan ishimni o'zim to'g'irlayman. Siz xotir olmang. Menga qara. Birovni baxtsiz qilish bu qaytar dunyo, qaytar dunyo. Nimaga bunaqa buzg'unchi bo'lasan? A, buzg'unchi bo'lasan. Xo'p, ona, xo'p, o'zim to'g'irlayman. O'zim boshladim, o'zim to'g'irlayman. To'g'irla. Xo'p, bo'ldi, siqilmang endi. Bor, bor. Voy, xudoyim. Voy, nima qilib qo'yding? Voy, shunaqa farzand katta qilganmidim. Zarina shoshmay. Zarina. Yaxshimisiz? Nimaga keldingiz? Iltimos gaplashib olaylik. Meni sizda hech qanaqa gapim yo'q. Meniki bor. Iltimos eshiting. Bilaman, xato qildim. Sizdan kechirim so'ragan ekanman. Uyimga tegich kelish shart emas. Uzoqroqda gaplashib olmoqchi edim, lekin ulgurmadim. O'zingiz to'xtamadingiz-ku. Yuring. Birorta xotirjam joyga borib gaplashib olaylik. Aytdim-ku, meni sizda hech qanaqa gapim yo'q. Zarina, tan olaman. Shoshmishoshlik qildim. Duch kelgan odamga ishonmasligim kerak edi. Surishtirishim kerak edi. Aybimni tan olaman. Uzr so'rayman. Turmush sizga 1-2 haftalik yoki 1 oylik narsami? U butun umrlik. Tushunyapsizmi? Agar oila qurganimizda hayotimiz davomida har xil hodisalarga, har xil odamlarga duch kelardik. Agar siz shunaqa ko'chadan kelgan odamlarning gapiga ishonib, ularni haq deb hech nimani bilmasdan, surishtirmasdan, so'ramasdan ketursangiz, meni yolg'iz tashlab ketursangiz, oxiri nima bo'ladi? Masalan, yetarlicha dars oldim, meni kechiring. Bu dunyoda odamlarni bir-biriga bog'lab turadigan tuyg'u bu ishonch. Oilaning eng katta ustuni bu. Menga nisbatan ishonchi yo'q odam bilan bitta yo'ldan yura olmayman. Menga bir marta imkon bering. Iltimos keting. O'zi shusdan ko'p gap so'zga qoldim. Mahallada ham sharmanda qilmang. Zarina shoshmay, Zarina.
turibsiz, nima qilib turibsiz? Boring, ko'ndiring, jahlidan tushiring. Ye, egilgan boshi qilich kesmaydi deyishadi-ku. Ha, boshini egib kelgandan keyin qana qilaman ularga yotvaraman. Oyjon, Zarinaxon ko'nmasalarchi? Voy, ko'ndiring. Ye, tengi chiqsa, tekin ber deb oyim bir borar ekanlading. Kiring, o'zim o'rgilib ketdim. İltimos, uzum urgulup gitti, kundurin buramanda. Zarina, yakşı mısınız? Yakşı mı kendi? Zarina, savcılar kızın razılığını almasından ketmeyimiz diye yaptı. Kendi, ketmesen hakkı barışadı. Durmuş ki çıkmayayım onge. Çoyam uzatmayman, oldular giyem kırmayman. Ona kımayın, bizi şarmanda kımayın. Kene, turmuşge çıkmayma onge dedim ki. Kendi mi ki biz şarmanda bularkenmiz? Sardar'ın anası, Zarina razı bulmasa ketmayman deyip ciddi turup olgen. Çünkü Sardar aytıptı. Zarina'nın razı kımasından üge kemeyin deyipti. Endi şunge, siz vay deseyizem, dot deseyizem bizlerge razılık bir var yapmız. Nima? Ha? Oyjon aytdilar. Tengi chiqsa tekin berib yuboraman dedi. Qiz bolani majburlab uzatish har zamonda qoralangan. Keyin biz hozir qaysi zamonda yashayapmiz, keniya? Juda yomon zamonda yashayapmiz. Qolaversa biz shunaqa vahshiy stankor oilamiz. Qizimizning ko'nglidagi yigit bilan yashash uchun uni majburlab uzatib yuboramiz. Ardona kimni ko'nglida ekan o'sha yigit? Biz bilmaymiz-da. Sizni ko'nglingizda.